Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Videolarimiz davom etadi. Checheniston Respublikasi Grozniy shahridagi yangi qurilayotgan aeroport tashqarisidan раствор qorib ko'rishlaringiz mumkin. Ina раствор qorish jarayoni apparatda maxsus kompressor orqali ikkinchi etaj, uchinchi etaj, to'rtinchi etaj chiqarib beradi o'sha apparat. Avvalambor ko'rib turganlaringizdek chayya tashaladi, ya'ni ichine ikki odam ishlaydi. Ustidan bir xalta 50 kilolik sement tashaladi. Bir chelak suv beriladi ustidan. Yo bo'lmasa ikki chelak beriladi. Agarda 3'e 1 qo'shiladigan bo'lsa, yettirak 2,5 chelak solinadi. Ustidan kemis qolgan chayyani solinadi va qopqoqi beklanadi ko'rib turganlaringizdek. Keyin apparat qo'shiladi. Apparat qaradidan qarish jarayonini ko'rishlaringiz mumkin. Yine suv yanında ikki bochkada suv turibdi. Apparat qarib turib kompressor ichida shlankada 3 shlankada yetalab beradi. Birinchi etaj, ikkinchi etaj, uchinchi etaj. Раствор ni качество si tuzilishi половской chayya bilan sement aralashgan. Sementdan ishlab turibdi bolalar. Shu ko'rib turgan knopkangiz qo'shib ajratadi. Barilar avtomatik o'chiradi. Kime Grozniyda, Chechenistonda shunday xizmat keraksa, ekranda o'sha apparatda yozilgan nomerlari telefon urishlaringizni so'rayman, bemalol urib kvadratini yoki bo'lmasa pulini so'rashlaringiz mumkin. Hozir chayyani otib turibdilar, hozir qopqoqini beklaydilar, qarab turinglar. Hech qiyin emas, ikki odam polniy ishlasa bo'ladi. Hozir ko'k knopkani bosadi, yine bosdi. Agarda yuqoridagilar bir xonani bo'ldik, quyib bo'ldik, boshqa qaramanglar desa, ratsiyada astagina telefon uradilar. To'xtatinglar, yo bir xaltani, yo bir partiyani qarib beringlar deb. Shunga qarab ustalar ishlaydi. O'rtoqlar, kanalıma abuna bo'ling. O'rtoqlar, videolarimiz davom etadi. Videolarimizga like bosing, qo'llab-quvvatlab bering. Kommentariy обязательно yozing.